Assalomu alaykum do'stlar. Bugun minaki uy sotiladi deydi. Shuni ko'rib kelib edik. Mana artimda turgan uy. Manzil Sho'rovulda. Mikrorayonga ketganda yo'lning bo'yida. Ich bitdan bir tushirib beramiz. Buni kirgan yer. Комнатамыз. Так, 1, 2, 3, 4 комната. Мынау жер кіріп отыратын, чай ішіп отыратын жер. Су, тоқ, газ, су, Wi-Fi hamma narsa bor. Manzil Sho'rovulda. Стена lar paxsadan. Стена вообще zo'r. Bir qatara обой qilsangiz, вообще четкий joy bo'ladi. Paxsa bo'lsa zo'r bo'laveradi baribir. Aynalari полный akodan. Qapilari o'zgartirilgan. Pastda telefon nomerlari bo'ladi. Shuga звонок qilsangiz informatsiya olsangiz bo'ladi. Bahasi 300 deydi. Kelishtirib beramiz deydi.